Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ahli. 3 metrli ish, 3 metr joyga tushadigan ishda gaza, вытяжка si, мойка, сушилка, xullas tayyor holatda bo'lgan varianti ko'rishinglar mumkin. Xo'p, doskalari qalin, российский столешница, ichida сушилка lari, bu yerda мойка lari bor, to'rt burchak. Xudo xohlasa, chiroyli tarzda aksiyaga e'lon qilib 7,5 million so'mga. Ko'rib turganingizdek, gaz вытяжка si sensorli bo'ladi. Oynalarni ham ko'rishinglar mumkin. Gazlar ham oynalik, cho'yanlik, xudo xohlasa chiroyli xizmat qiladigan зажигалка li variant. Xo'p, hamma yo'g'i 100% vakuum davchida bo'ladi. Xo'p, bunisi bir 7,5 million so'mga. Xo'p, bu tarafda esa 275 razmerda, balandligi 230 joyga tushadi. 4,5 million so'mdan bemalol ranglarni ko'rishinglar mumkin. Assortimentlari bor. Ko'rishinglar mumkin, har xillari bor. Ha, bunimizni ham bo'ladigan bo'lsa, buni ham 4,5 million so'm boraman. Xo'p, доставка siga keladigan bo'lsa, do'stlar, 100 ming so'mdan vodiy ichiga bemalol telefon qila olasizlar. 100 ming so'mdan gaz puliga pul berasizlar. O'zimiz olib borib установка qilib beramiz. Ha, мойка sini o'rnini, gazini o'rnini kesib, chiroyli tarzda tushirib, hamma yo'g'ini просто sizlar uylarda santexnika, мойка ngizni, gazingizni ulatib olasiz, bo'ldi. Qolgan narsalarni o'rniga kesib berishlar bilan ichida bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin, har xil assortiment, расцветка lari bor. Xo'p, Andijon shaharni ichiga bo'ladigan bo'lsa, доставка si бесплатный. Chekkaroq joylariga bo'lsa, 100 ming so'mdan gaz pulini berasizlar, o'zimiz olib borib o'rnatib beramiz. Xo'p, 4,5 million so'm, 4,5 million so'm. Bu ham shkaf degan 4,5 million so'm. 3 metrligi 7,5 million so'm. Agar bu gaz вытяжка si chiqib ketadi deydigan bo'lsanglar, 2 million so'm qoladi. Chiqib ketadi 5,5 million so'mga 3 metrli tayyor ish. Ko'rishinglar mumkin, do'stlar.